Bugungi kunga kelib, kufr olami islomga dushmanligini ochiq ko'rinishda qilmoqda. Musulmonlarning ba'zilari buni sezishmoqda, ba'zilari esa yo'q. Ba'zilarimiz esa bugungi musulmonlarning xor holati haqida xayol ham qilmaydilar. Quyida musulmon olamining ustidagi zulmlardan ba'zilari ustida fikr qilib va ayni holatga kufr olamidagi munosabatni ko'rib, musulmonlarning bugungi kunga kelib nega bunday xorligi to'g'risida siz azizlar, musulmon do'stlarimizni o'ylab ko'rishga chaqirdik. Dunyoning deyarli aksar yerida hech kim kofirdan qo'rqmaydi, nafratlanmaydi. Musulmon degan so'z esa xavfli, qo'rqinchli. Musulmon shaxsdan hamma qo'rqadi yoki nafratlanadi. Nima uchun? Yahudi bemalol soqol qo'yib yurishi va buni diniga da'vat misolida targ'ib qilishi mumkin. Lekin bu ishni bir musulmon qiladigan bo'lsa, uni tezlik bilan terrorist deyiladi. Nima uchun? Xristian rohiba ayol xohlagan yerida boshini va butun tanasini o'rab, o'z diniga amal qilayotganini ko'rsatib yura oladi. Shunday emasmi? Lekin ayni ishni bir muslima ayol qilsa, darhol uni tanqid qilinadi. Terrorist deyiladi yoki pastga urib, jamiyatdan ortda qolgan isqirt sanaladi. Nima uchun? Har qanday student qiz xohlagan o'quv yurtida xohlaganidek kiyinib yura oladi. Lekin muslima qizlarga dunyoning aksar yerlarida boshlarida ro'mol bilan o'qishlari taqiqlanadi. Nima uchun? Agar bir g'ariblik ayol uydan chiqmay, bolalariga o'zini bag'ishlasa, bola tarbiyasi bilan shug'ullansa, buni qahramonlik deyishadi. U to'g'rida kinolar olinadi. O'zini oila uchun fido qilyapti deyiladi. Lekin ayni ishni muslima ayollar bir necha yillardan buyon dinim buyurgan deb qilib kelayotgan holatida muslima ayollarning uydan chiqmasligini tanqid qilinadi. Pastga uriladi, kamsitiladi. Nima uchun? Bir yahudi yoki xristian birontasini o'ldirsa, aslo uning dini haqida gapirilmaydi, esga ham olinmaydi. Lekin bir musulmon ustida tergov yoki sud jarayoni bo'lsa, uning o'zi emas, darhol dini gapiriladi. Nima uchun? Yahudi yoki xristian rohiblari bemalol o'z dinlariga chaqirishlari, islomni xohlaganlaricha tanqid qilishlari mumkin. Lekin bir musulmon olimi haqiqiy sof islomiy aqidaga chaqirsa yoki yahudiy xristianlarni tanqid qilsa, darhol uni terrorist deb qamoqqa tashlanadi. Nima uchun? Kufr olami, ommaviy axborot vositalari xohlaganlaricha musulmonlarni terroristlar deyishlari, islomni jinoyatchilar dini deyishlari mumkin. Lekin musulmonlar biron ommaviy axborot vositada chiqib, kofirlarning qilayotgan jinoyatlarini gapirishsa, darhol uning o'zini ham terrorchiga chiqariladi. Butun olam uni jinoyatchi deb bilishi talab qilinadi. Nima uchun? Kofirlar musulmonlarni dunyoning xohlagan yerida, xohlaganlaridek o'ldirishyapti. Xorlashyapti. Hatto musulmonlar payg'ambarini ham bemalol haqoratlar qilishyapti. Lekin biron musulmon o'z payg'ambarini himoyasi uchun harakat qilsa, darhol uni butun olamga terrorist qilib ko'rsatib, hammadan islomni terroristlar dini deb bilish talab qilinadi. Nima uchun? Kimdir boshqalarni qutqarish uchun harakat qilib, o'zini qurbon qilsa, uni butun olamga qahramon deb ovoza qilinadi. Uni hurmat qilinadi. Lekin falastinlik yoki afg'onistonlik yoki suriyalik yoki iroqlik yoki myanmalik bir musulmon o'z oilasi, bolalari, ota-onasi, uy-joyini himoya qilish uchun shu ishni qilsa, uni terrorist deyiladi. Jinoyatchi hisoblanadi. Hamma undan nafrat qiladi. Nima uchun? Qachonki bizlarda biron bir muammo paydo bo'lsa, uni yechishning har qanday yo'llarini qidiramiz. Lekin har qanday muammolarning eng oson va adolatli yechimi islomda bor deyilsa, quloqlarimizni berkitib olamiz. Eshitishni xohlamaymiz. Buning sababi nima? O'zimiz iymon keltirib ishonayotgan dinimizni jinoyatchi terrorist deb bilganimiz uchunmi? Nima uchun? Bir kishi haydab ketayotgan mashinasini daraxtga borib ursa, hech mashinani aybdor qilmaydi, balki haydovchidan ayb qidiradi. Lekin bir musulmon xato qilib qo'ysa yoki odamlar bilan muomalada noto'g'ri ish qilib qo'ysa, darhol uning o'zi haqida emas, islom tilga olingan holda gapiriladi. Go'yoki islom aybdordek. Nima uchun? Islomning qonunlarini o'rganmay, bilmay turib, odamlar islom haqida yozayotgan gazetalar, televideniye va internetga ishonadilar va ayni damda ushbu holatga Qur'on bildirgan munosabatga shubha bilan qaraydilar. Nima uchun? Bu kabi nima uchunlarni ko'plab sanash mumkin. Musulmonlar o'ylab ko'ring, nima uchun bugun dunyo voqeligi shunday? Nima uchun?